Mm. Ishlaring zo'rmi? Rahmat. Voy. Nima yangiliklar? Zerikib efir qiluvdim. Endi aytmoqchi edim. Chekyapsanmi demoqchi edim. Nimaga? Qo'lingga qaramabman-da. Baklashkaga зажигалка deb o'ylab boqib boqdim. Endi aytmoqchi edim, chekishni qayerdan o'rganding deb. Voy. Yomon belo. Ay. Jonim nima gap ey? Yuribman, shu asab. Ish topish kerak. O'qishing Ish, bitdimi? ish. Ha, hozir kreditim bor. Bitta fanni yopishim kerak kreditimni. Geografiyada. Boshqa gap ketgan. Manimi? Kim olib ketyapsiz aka? Yaponchinimi? Ha. Ya man balkonimdagi bolani taniysanmi? Qaysi biri? Mister Abu. Yo'q. Kim ekan u? Efir ochaman, har doim efirimda gapirmayman. Man masalan, kim efiringga kelyaptimda e'tibor berasan-u baribir qachon, necha kunda bir kelyapti, baribir e'tibor berasan. Har kuni efirimda-da. Endi uqtirib qolgandir-da. Yoqtirsa bundan mujik bo'lib Dinajon давай svishilo deydi-da. Eshitigan. Qo'rqayotgandir-da, sani shunaqa gap bo'lgandan keyin tentak. Bechora. Man qo'rqinchli qizmanmi? Man mehrlarimdan berib tashlayman. Ha, san 2, 3 ta, 4 ta, 5 ta gapdan keyin uzib olasan, bechora yuraveradi keyin. Qanday gapirsam ekan bu bunga deb, qaysi gap bilan bunday gapirsam menga gap qistirmaydi, 3 ta, 4 ta gapi bilan uzib olmaydi deb o'ylanadi bechora yigitlar ham. Senga o'xshab parod qilib qo'yavergandan keyin chaqaman-da. Ha. Qani ana delfin? 4 ta zritelim bor ekan. Ay, yaxshi umri uzoq bo'lsin boru. Yashagan umrlaringga sen to'rttala zritelda. Ichida delfin bo'lsa-chi? Ha, hech nima qilmaydi. Gaplashmayapsanmi u bilan? Mani yurakchani o'sha deb o'yladim. Qaysi yurak? Admining boru, yurak qizil. Mani admin qizil yurakcha harflar qo'yilib ustida qizil yurakcha bormi? Bilmayman. U charos? Esimda yo'q. A! U kuni ko'rganing qizil yurakchami? Ha. U sevar edi. Ha, man ani debman. Nima o'shamikan debman, keyin gapirmadim. No, no, no. Leveli katta edi. O'shanga aytdim, bankka berib ketish kerak. Yomon. Yomon nimalaring ko'payib qolibdimi seni? Nima? Jim yozadiganlaring. U nima degani? Hali yozmasam to'ra poylovchilarga o'xshab. Ha, laychaklarimi? Ha, shunaqa. A, o'zini profilidan kelolmagan. Kecha bittasi kelibdi. Dinajon, ha, тапочка profilini дух i yetgani yo'q-da. Тапочка Dinajon, ana Sheraki sizni ko'tingizni chaynab o'tiribdi. Unaqa qildim deb aytyapti, bunaqa deydi, bu deydi. Kim batilon telefonim chiqalab o'tiruvdim. Bitta qiz negativ yozgani skrinshot bo'lib qolgan ekan. Adashmasam 4 oy oldinmi, 5 oy oldin. Bunaqa yozgan ekan, qara. Dina, man sani yaxshi qiz deb o'ylovdim. Jo'xan akangga yechinib qo'yibsanmi, deydi. A. Zo'ru? A, keyin man aytdim, Jo'xan akaga yechinib qo'yish mayli, siktirib ham qo'ydim dedim. Sen quruq qolding demabsan. Ey Xudoyim. Yana eng past uringan birinchi level man uchun ochib kelgan 000 yozyapti. Unaqa. O'l jalab deyapti menga. O'l jalab deyapti. Jo'xin eringga siktirib, nima? Jo'xin ering seni sikib, yo'q, Jo'xin seni sikib tashlab ketdi deyapti. Eng qizig'i. Ering tashlab ketdimi sikib deyapti-da. Ay, qara, Punchi, san ham erga tekkansan-ku, to'g'rimi? Eng qizig'i, san erga tekkaningdan keyin nima qilgansan? Siktirganmisan yo faqat reklamaga turganmisan? Ha. Yo'q, siktirganman. Keyin siktirgandan keyin bola bo'lgan. Ha. Ha, qarab o'tirmaysan unga. Ha, er bo'lgandan keyin qiladi dedim man ham. Ha, o'zicha chiroyli qiz deydi. O'zimcha chiroyli emasman. Rostdan chiroyliman. Ko'z tegmasin. Tfu, tfu. Aka, siz unadimi? Nima bo'ladi? Ishlayaptimi? Ering. Voy, бля, uyqu kelyapti, Dina. Qaysidir efiringda qaysidir ko'tini yuvmasdan ketdi, kinnasi o'tyapti menga. Voy, kinnachi bo'lib qolganman. Voy, бля, anu harami chiqqandir ko'tini yuvmasdan, shashag'ini suv yuvmasdan, бля, jiyalab kinnasi o'tib qoldi menga. Bobomurodmidi? Boboyim, boboymidi? Ha, boboy emirgan ekan. Jiyalab. Boshim og'riyapti. Astag'firullah, astag'firullah. Men bugun nima sotib oldim bilasanmi? Nima sotding? Nima olding? Ay. O'zingga tashlab yuboraman. O'ylab qarasam, bu yerda ko'rsatish xato ekan. Tashlanchi. Qovun oldi. Bu qovun nega bo'ldi bu aka? Sizga nima qarab o'tirardim? Qovunni ta'mi qanaqa? Norinmi, stremmi? Men ham olcha oldim men. Hozir olcha bormi? Hozir kompot pishiraman. Да. Ha, buni varenyaga tiqaman uni. Kompotga. Bila. Bila. Ey bila. Ha? Man bolalarga umuman подписка tashlamasdim-ku. Qichimalikdan tashladim. Ha. Bunaqa qildim. Ani Kolya bor-ku, Kolya turuvdi-ku, kulaverdi, kulaverdi. Подписка si 0000 fanatlari bilan 00 edi. Qani nima qilay ekan dedim-da, hozir bitta подписка tashladim, qabul qilibdi. Yana bitta gap aytaymi? Ayt. Qog'ozga o'rayman, faqat kalla qo'yib qo'ymaysan? Yo'q, aytchi. Ana bor edi-yu, onasi emsa mana to'rtta qara. 53 80, 54 47, 78 60, 32 20. Onangni Ha, ikkinchi. Boyagi joy bor edi-yu. Ikkalamiz borgan joy. Bitta efir. Ha. Seni chaqirgan joyim. Hop. O'shandan anavi bo'ldim. Cho'rni bo'ldim. Hamma profilim onasini emsa nima ekan? Bitta bola meni yaxshi ko'rib qolibdi ekan, o'shga kirishimni anavi qilmay, lechkasiga yozib hamma profilimni blok qildiribdi. G'alati. Kollegi Kecha o'tirgan joyingdami? Kecha emas, sani Telegramingga yozdim. Buyoqqa dedim, iltimos dedim, yonimda bo'l dedimki. Ha. O'sha joydan. Bular yangiligi, yangiligi. Tavba. Odamlar ko'rolmaydi.